Assalomu alaykum, baliqchi akalar. Mana ertaga baliq ovga tayyorgarlik. Qizil nonlar tayyor, sariq non tayyor. Xudo xohlasa ertaga natijalar tashlayman. Like va podpiska esdan chiqmasin. Rahmat tomosha uchun. Assalomu alaykum, baliqchi akalar. Baliq ovdamiz yana. Mollar tashladik. Suvlar zo'r, xudo xohlasa ushlaymiz. Natijalar bo'lsa tashlayman akalar. Mana yemni. Hurmatli baliqchi akalar, natija. Go'zakamizdan natija akalar. Siz ko'rasizlar, o bala, dahshat ushlayapti. Sazanmi? Kilogram? Akalar. Mana. Akalar, ko'rib olinglar. Voy joninglar, ey. Voy bila. Yumshoqli aka. Mana, akalar. Sazan dahshat. Shakamiz ushadi. Ko'rib olinglar. Voy jon. Qarmon egilib ketma, egilib ketyapti. Nima ko'taraman? Bu katika alishtirgandanmikin, ha? Ha. Egilib ketgan. Aka o'zingiz olasizmi, ushlab turing. Chiqib ketsa ham o'zi javob berasiz. Xudo saqlasin. Bundoq ham zo'rg'a turibdi ekan uni. Ha, shunday bo'ynidan bitta qising. Kurchok chiqib ketdi, kurchokka ham qarang. Ha, yaxshi kurchok. Ko'radingizmi? Mana chiqardik. Aka 1 kilo. Keladi, keladi. 1 kilo keladi, 1 kilodan ham jo'yabi ham. 1 kilo shu. Maza qildingiz aka? Ulug' bo'lsin aka. Ana qo'p egilib ketyapti yaramas, ajoyib. Bunchalik egilmas, hali qanaqada. Oy. O, Laqar ilashib o'tiribdi. Ha, nima hada chipur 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 etuvdi. Yana bitta ushlang aka sherigini. Baliqchi akalar, mana menda natija chiqdi, bitta marinka chiqdi. Buni qo'yib yuboramiz endi. Bizga kerak emas. Mana mana shu suvdan chiqyapti o'rtoqlar. Baliqchi akalar, mana marinka qo'yib yuboryapmiz. Baliqchi akalar, bugun natija ja o'xshamadi. Natijalar bo'ldi. Karas paraslar. Dadillar bo'lmadi. Karaslar. Shu bo'ldi. Natijamiz. Keyingi safar o'xshaydi. Like va podpiska bosib qo'yasizlar degan umiddaman. Qaytyapmiz endi.